Yangi yil ham yaqinlashib qoldi. Mana bu yumshoq, quchog'idan tushmaydigan qorbobo bolalarga juda ham yoqadi. Endi siz ham buni to'qishingiz mumkin. Men ushbu qorboboni to'liq video darsini oldim va sizlar uchun ham sotuvga qo'ydim. Har bir bosqich aniq va tushunarli qilib tushuntirilgan sxema bo'yicha bosqichma-bosqich o'rgatganman. Yangi boshlovchilar ham bemalol to'qiy oladi. Eng yoqimli tomoni, bu dars sizni daromadga chiqaradi. Bitta qorboboni to'qib sotsangiz, darsga sarflagan pulingiz 2 baravar bo'lib qaytadi. Istasangiz, tayyorlagan qorboboyingizni magazinlarga topshirib ham yaxshigina daromad qilishingiz mumkin menga o'xshab. O'zingiz tayyorlagan sovg'a do'kondan olingan o'yinchoqdan ming marotaba qadrli bo'ladi. Farzandlaringiz uchun yoki jiyanlaringiz uchun yil oxirida shunday ajoyib qo'l mehnatingiz bilan ularni quvontirishni xohlasangiz, ushbu video darslik kerak bo'lsa, mening direktimga yozing yoki "Qorbobo dars" deb kommentariyalarda yozib qoldiring. Sizga barcha ma'lumotlarni o'zim yuboraman.